Assalomu alaykum, begamuz biznesiga qiziquvchilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 16 mart 2024 yil. Begamuz uyimizdamiz. Brentonni begamuzga zakazimiz bor edi. Hozir ertrapdan yuklab chiqarib yuboramiz. Dehqon akalarimizga sifatli begamuz taklif qilamiz. Hammasi ilangan, qoplangan, nami yo'qolmagan holatda yetkazib beramiz. 100% yilganiga, sifatiga javob beramiz. Yuklagandan keyin video qilamiz. Kanaldan yiroqlashmang. Kimga begamuz kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Begamuzlarni yuklab bo'ldik. 1.5 tonna 30 ta qopdi. Har birtasi 50 kilodan chiqyapti. Kimga qancha begamuz kerak bo'lsa, telefon qilishingiz mumkin.